Rosa belim og'riyotdi, o'rtoq. Keyin chidamasdan, voy, belim og'riyapti, dadasi, обезболивающий olib kelasizmi, desam, voy, обезболивающий o'zim tayasi, deb keldi. Rosa bir 4-5 martadan, bilmayman, уже sanog'iga ham yetolmayapman. Erta manga rosa sikdi degan, 4 marta, 5 marta sikishdik. Voy, biram yengil bo'lib qoldim, o'rtoq. O'shaning uchun men senga aytyapmanda, top, bitta afzalsini topib yur. Voy, rosa mazza qilib qolasan, o'rtoq. Sen o'shaning uchun ham seni beling og'riyapti, o'rtoq. Hamma gap shunda. Biz hozir rosa kun kunda ham sikishadigan mahalimizda, o'rtoq. O'shaning uchun o'ylanmasdan, ko'zingni yummasdan shart bittasini top. Har kuni, ora kunda ham emas, iloj bo'lsa, har kuni sikish, o'rtoq. E, shunaqa maza qildim men. Aytdim: voy, dadasi, hech ham qimirlayolmayapman, hech bo'ladigan emasman, o'ta belim qattiq og'riyapti, desam, voy, sizni davoyingiz menmanda, onajonisi, deb kelib rosa sikdi, o'rtoq. Rosa maza qildi.